Korobkasini ham chiroyli besdi. Mana nufta diskasi 5 mm bo'lib qolibdi. Mana yangisi o'lchab ko'ryapsiz hozir. Best korobkasini 8,5 mm. Bu degani nufta diska charchagan. Buni almashtiramiz. Mana yangi olib kelganmiz. Buni kardinkani taroqlar yotib qolgan, ko'ryapsizlarmi? Kardinkani taroq yotib qolsa ham bu vazifasi mana nufta yaxshi ishlamaydi. Charchab qoladi. Mana yangi kardinka olib kelganmiz. Keyin nufta tros ham qo'yib yuboryapmiz. Egalar nuftan sal qattiq edi deyapti. Nufta tros ham qo'yib yuboryapmiz. Keyin nufta pedalda luft katta. Bosganda yonga o'tib ketaveradi, luft bo'ladi. Buni hozir biz tokerga stulkovat qildirib, chotga qilib taqlab keldik. Korobkamiz bujinoylar unini yuvib, tozalab, chista qilib qo'ydik. Nasib bo'lsa hozirmi bosib, keyin tayyor bo'lgandan keyin haydab test drive olib chiqamiz. Avtomobilimiz ham tayyor bo'ldi. Turgan joyida birinchi skors, ikkinchi skorsga g'irchilab, juda ham qo'pol tushayotdi mana. Bitta barmoqchada ketdi. Mana. Sal yurgandan chiqib ketayotdi, xudo xohlasa mana ikkidan umuman o'tgan yo'q. Mana 3-skors. G'irchilab tushayotdi unga. Bu ham zo'r bo'ldi, xudo xohlasa, mochniy bo'ldi. Kimda shunaqa best avtomobillari bo'lsa, korobkasida shunaqa muammolari bo'lsa, telefon qilib bemalol kelishlaringiz mumkin. Sizlardan ishonch, bizdan sifat, joninglar sog' bo'lsin.